Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sizlar bilan bugun men har doimdek West Gaming, do'stlar. Sizlar bilan bugun biz FC Mobile'da yangilanish, do'stlar. Ikkinchi haftalik ham keldi, do'stlar. Hozir sizlar bilan qaysi futbolchilar kelganini ko'rib chiqamiz va open pack qilamiz, do'stlar. Oldin kelgan narsalarni ko'rib olamiz birinchilab. Va bizga olmos nechta? U 16 mingta bo'lib ketdi уже. Va ligadan xabar kelibdi, do'stlar. Ligadan. Yo'q, o'tamiz. U 33-level bo'lib ketibmiz. Bularni olib olamiz va bizda hisobimizda 19 ming olmosimiz bor, do'stlar. Hozir esa okey. FK chempionda bizda mana, do'stlar. Hozir olmosimizni ham olib oldik. Bizda nechta olmosimiz bo'ldi? Hozir ko'ramiz buni. 21 mingta, do'stlar. Endi futbolchilarga kiramiz, do'stlar. Fight bu yaxshi haqlar qo'shilibdi hozir. Yaya Toure, Best, Drogba, Van Dijk, Cole Palmer, Kompany, Keane, Semenyo, Calafiori, Howard, King va Estevao, boshqalari normal, do'stlar. Va endi open pakimizni boshladik, do'stlar. Birinchi pakimiz har doimgidek 3 minglik kunlik pakdan boshlaymiz, do'stlar. Qani, kim tushar ekan? Va yuridi ozgina manimchada, ozgina yurdi. Endi bosdik, do'stlar. Va 110 Coleman. Короче, shunaqa. Endi, do'stlar, давай, do'stlar, 15 mingtalik ochib ko'ramiz, do'stlar. Bunaqa qilamiz. Bunaqa qilamiz. Go. Do'stlar, hozir to'xtalish va 15 mingtalikni ochamiz. Kim tushdi ekan? Va Braziliya Estevao, do'stlar, Estevao. Va albatta bu shartga kirib ketadigan futbolchilar edi. Do'stlar, qaysi pakdan ochsak ekan? Давайте mana shuni ochib ko'ramiz. Lekin omad umuman kelmaydi. No, lekin mayli. Ochib ko'raveramiz, farqi yo'q. Zato Ukratanga kirib ketadi hammasi. Va bu yerdan Volkot ham yo'q. 107. Tushunarli, do'stlar, va chiqamiz. Endi bu yerga kirib olib shartlar 120 ili bu. Normal, do'stlar, shart bo'ldi. Hozir bizga kerak emas. Nega desa bizda уже nima desa endi kerak emas baribir. Shunaqa qilib ham berib yuborib. Paket ochib ko'ramiz. Minglikdan 2 marta i 5 minglik ochamiz, do'stlar. Hozir endi extra time bo'limiga kirib olib, qani ko'raylik. Daily Picks va qanday paklar minglik bormikin o'zi degan savol bor. Voy. Bir yerda olmos bor ekan-ku yoki yo'qmi? Bor ekan. 2,5 ta bor ekan, do'stlar. Men 2,5 ta olmos olmayman, buni olaman, do'stlar. Nega desa menga kerak emas. Shu bildinglar, nega kerak emasligini. Bu yerdan ham 112 tushib bersa yaxshiroq bo'lar edi, do'stlar. Kim? Oh, 1000 olamiz, bu 1000 olamiz, do'stlar. Bu 106 bizga kerak emas. Yana bitta ochib ko'ramiz va kim tushar ekan? Va 112 yaxshi, do'stlar, juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi, zo'r. Endi esa biz extra time bo'limidan olgan narsalarimizni bu yerdan olib olamiz. Yaxshi narsalar ushladik, do'stlar. Endi bu yerga kirib turib, extra time bo'limiga o'tib turib, Buni tiqib yuborib, 5000 va 10 000. Extra time 5000lik ochib ko'ramiz, do'stlar. Tezroq, tezroq, tezroq. Judayam kim nima qaysi, короче, necha shar tushishga qiziqyapman. Hozir endi pastroqda 5000 talik 109dan 115gacha. 5000 talikda go. Shart ham beradi. Va bizga shart kerak emas. Yana bitta oxirgisi, do'stlar, men uchun go. Va nechta shart? 60 ta shart. Yaxshi, judayam yaxshi, do'stlar. Yaxshi, judayam zo'r, do'stlar. Endi esa biz yana extra timedan kelgan narsalarni olib olamiz. Go. 80 ta shart va 922 ta shart, do'stlar. Va hozir To'xtayman. O, kompaniya yaxshi, do'stlar. Shu kompaniya 114. Mayli, do'stlar, hozir endi esa bu yerga kirib, bu yerga o'tib, bu yerga o'tib, bu yerdan bosib yuboramiz, do'stlar. Futbolchi yo'q. Nimaga? Nimaga? O'ynaymiz. Hop, hop. Hop. Yaxshi, do'stlar, hozir buni bermay turib, eshitiladi, hop. Normal, do'stlar. Bizda 100 ta bor. Va yana kimlarni? Yo'q, no, do'stlar. Messi bor ekan, bermayman. Bu ye. Ye. What is this? Messi. Baribir bermayman, do'stlar. Bermayman. To'xtanglar, hozir 2 daqiqa, do'stlar. Mayli, bu yoqda turib, hozir nima bor ekan? Yo'q, buni almashtirish kerak. Nega desa, mayli, do'stlar, bitta complete vision yozib turibsin. Va hozir bu yerdan Christmas rewards. Oo, normal narsalar berildi, do'stlar. Olamiz, olmasa ham. Iltimos, voy, 85, 80. Hozir, do'stlar, hozir 2 daqiqa. Bizda 85. Bermayman. Baribir bermayman, do'stlar. Men nima qilmoqchi bo'lmanglar. Baribir bermayman. Bermayman va bizda 90 reytingli futbolchi kerak. Mana. Va kimlar bor? Bellinghamni sotib olamiz, do'stlar. Bellingham. Endi esa tezroq sotib olinishini kutishimiz kerak. Dembele 2 millionga bor ekan. Menga kerak emas bu. Dembele yoqmaydi. Yaxshi. Tezroq. Va endi biz baribir Messini bermaymiz. Ikki dunyoda ham bermayman. Messi eng yoqqan futbolchim. Endi Ronaldo ham yoqadi, Messiga o'xshash emas-da, baribir. Endi hammani o'z fikri bor, shuning uchun men hech nima demayman. O'zinglar bilasizlar. O'tamiz. Kevinni rank up qilib bo'lmaydi. 10 ta yetmayapti, do'stlar. 10 ta. Bu nimasi bu? 10 ta yetmayapti do'stlar. Sen beramiz. Endi boshqa nima qilamiz? Yo'q, 10 ta. Yoki olib bo'ladimi boshqa yerlardan? Yo'q. Voy. O'taylik-da. Tu-tu-tu, tu-tu-tu. Yo'qmi? Tushundim manimcha. Bo'ldi. Kuydik. Kuymadik milyoni. 114 qilib qo'yamiz. Boshqa iloj yo'q. 114 qildik. Zato qildik. Va bunga beramiz. Bu 20 da nima bo'lar ekan? Mayli. Semenioni 114 kartasi chiqqan va Messi. Ankara Messi va do'stlar, normal shart yig'ildi. Endi to'rga o'tamiz. 900 ta shartimiz bor do'stlar. 922 ta. Salkam 930 da, 30 ta. Endi ha, bir bor edi. Mana shu. Qaranglar, hozir bu yerdan rang topib jeton chiqsa lekin va tezroq. Mayli, go. Tezroq, please. Chelsea 300taga 5 shart. 300taga 5 shart. Bu yerdachi. Farqi yo'q. Go. Chelseaning retro ko'ylagi bor ekan, ya'ni nima formasi. Bu free bo'lish, free emas ekan. Buchi, bu ham free emas, bu menga bu kerak. Umuman kerak emas. Shuning uchun buni olamiz va tezroq. Tezroq. Ustiga bu yoki bu. Yoki bu. Ibu. Go. Buni olamiz. Bizga farqi yo'q. Free. Voy, emas ekan. Free bu ekan va oxirida qanday sovg'a? Tushundim oxirgi. O, 111 dan ekan faqat. Mayli do'stlar. Shu bilan bugungi videomiz tugadi do'stlar. Like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.